kassada pul yo'q deysiz, shuncha pul bor-ku. Qachon oyligimni berasiz? Ey, menga qara, shoshmay tur, bu pulni oborot uchun. Shoshmay tur, qani oyligingni beraman-da. Menga qarang, shuncha qimmat narsalaringizni sotdim. Bir kunga 10 tagacha tovaringizni sotdim. Shu menda qilgan aybim. Nima? Sen noshukr nimalar deyapsan? Qanaqa menga qimmat narsa bor? Men narsalarim hamma sifatli, qolaversa aksiyaga tushgan. Bu yoqqa kel, mana buni qara. Boshqa magazinlarda bular 80 ming, 90 ming, 100 minggacha sotiladi. Menga esa aksiyada bular 20 ming so'm. Zimni Xitoy original oyoq kiyimlarimiz 50 ming so'm. Qayerda bor bunaqa narx? Ko'ryapsanmi? 50 ming so'm. Erta erga tegsan kiyasan. O'zi nima deyotganimni tushunyapsanmi? Ha, endi tushundim. Endi esladim. Ana bunaqangi damashni tapichkalarimiz 40 ming so'mdan edi, ha? Ha, ana endi o'zingga kelibsan. Bundan tashqari magazindagi mana shunday trenddagi ugilar, qo'ltapoklar, barcha etiklar 99 ming so'mdan. Menga olaman degandek mana shunday o'lmas tapichkalardan, makasinkalardan keldi. Narxi atiga 65 ming so'm. Men ol onangga. Aksiya deysiz, opa. Tan oling, ana shular baribir aksiyada emas-ku. Kim aytdi buni? Rang rasvetkalarni qaraqa, bular ham aksiyada narxi atiga 90 ming so'm. Ha, nima? Ha, opajon, sizni saxiyligingizni esimdan chiqarib qo'yman. Undan tashqari siz deysiz, kiyimlar ham olib kiruvdingiz-a? Ana shularni ham hammasini biz aksiya narxiga qo'ydik. Bizning ushbu aksiyamiz 12-fevraldan 17-fevralga qadar davom etadi. Atiga 5 kun. Shuning uchun shoshilib qoling. Manzilimiz Buxoro savdo majmuasi 1-qavat 199-magazin Orient Finance Bankning to'g'risida. Batafsil ma'lumot uchun mana shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Apa, qay pulimni berasizmi endi? Yo'q, oyoq kiyim olasan.